muhammad fotiha rahim aytadilarki agar namoz o'qiyotgan paytinglarda orqadagi bolalaringlarni yosh bolalaringlarni ovozini eshitayotgan bo'lsanglar bilinglarki holatinglar yaxshi holatinglar yaxshi ummatni holati yaxshi agar bolalarni ovozini eshitmayotgan bo'lsanglar bilinglarki o'zinglardan qo'rqinglar degan ekan ya'ni sizlar tugasizlar degan ekan chunki masjiddan bolalarni uzoqlashtirishlik yoshlarni uzoqlashtirishlik birodarlar bu kelajak avlodni dindan uzoqlashtirishlik degan